Assalomu alaykum hammaga. Navoiy avtosex xizmat avtosalonni rasmiy YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi обзор imizda Onix avtomobilining LTZ Turbo AT pozitsiyasi bo'ladi. Bu pozitsiya avtomat коробка Onixlarni eng простой hisoblanadi. Tashqi ko'rinish va ichki jihatlaridan Onix 3 LT MT pozitsiyasiga juda ham o'xshaydi, lekin motor 1.2 turbo, ot kuchi 132 ot kuchi, коробка si esa avtomatik. Funksiyalarni, nimalari bor yo'qligini ko'rib chiqamiz. Kanalimizga yangi kelganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Video oxirida ko'rib, layk bosib qo'yishni unutmanglar. Har doimgidek обзор ni old tomonidan boshlaymiz. Old ko'rinish 3 LT MT pozitsiya bilan bir xil desam ham bo'ladi. 3 LT MT pozitsiyani ham YouTube kanalimizda обзор i bor, kirib ko'rishinglar mumkin. Faralari galogen, pastida kunduzgi yorituvchi chiroqlar, облицовка si ham shunday ko'rinishda. Tashqi tomonidan ushbu avtomobilni mexanik pozitsiyalar bilan ikkita farq ajratib turadi. Bu nima desanglar, birinchi farq bu saka diskalar, ko'rishinglar mumkin. Размер i R15. 15 bo'lgani evaziga bu Premier va Redline, ya'ni 16 размер li disklardan biroz yumshoq, ya'ni подъем bilan sizlarga komfort yaratib beradi. Birinchi farq shu. Ikkinchi farqi esa eshik dastasidagi ushbu kalitsiz kirish tizimi, ya'ni keyless go knopkasi mexanik emasligini tashqaridan bittada bildirib turadi. Orqa tomonda endi yozuvi ham albatta LTZ pozitsiya ekanligini bildirib turadi. Agar yondan va oldindan ko'rsanglar, ushbu ikkita farq sizlarga LTZ pozitsiya ekanligini ko'rsatishi mumkin. Faralari galogen, yorishini yoqib ko'rsatsam sizlarga bir daqiqa. Mana faralarni yonishi. Поворотчик lari bir tomoni orqaga yoqadigani, ya'ni задний ko'rganlaringiz yonadi, bir tomoni esa туманка si. Farasini o'chirib qo'yaylik. Orqada kamera va parktronik bilan jihozlangan. Mana ko'rishingiz mumkin. 1, 2, 3. 3 dona parktronigi bor. Va tepada mana orqani ko'rish kamerasi mavjud. Tashqi jihatda mana shunday. Bu pozitsiyada тонировка bo'lmaydi, ya'ni mana bunday qoraytirilgan bo'lmaydi oynalari va lyuk ham bo'lmaydi. Spirali bor. Eng простойda ham bor. Spirali bor. Ya'ni oyna qiziydi. Orqa лобовойda ham xuddi shunday qizish funksiyasi mavjud. Pultini ko'rishinglar mumkin. Qimmat pozitsiya, ya'ni Redline va Premierlar bilan pulti bir xil. Yonidagi tugmasini bosib ichidan kalitini ham chiqardim. Ichida ikkalasini ham kaliti bo'ladi, ya'ni avtomobil akkumulyatori o'tirib qolgan holatlarda zamokdan kalit bilan ochib olishinglar mumkin. Ochish, yopish, bagaj ochish funksiyalari mavjud. Ochishdan tashqari oynalarni ham ochsalaringiz bo'ladi, bosib turasizlar, oynalarni ham tushiradi. Bu qanday holatlarga kerak bo'ladi? Misol uchun ko'chada hozir 43 graduslar bor. Sizlar chiqasizlar, ko'rib turibsizlar avtomobillaringizni, hozir borib o'tirish deyarli ilojsiz. Shu payti knopkani bosib ochib qo'yasizlar. Sizlar chiqqanlaringizcha ichidagi dim havo biroz aylanib turadi. Xohlasalaringiz chiqmaydigan bo'lib qoldingizlar. Qulflaymiz, yana qulflaydiganni bosib turamiz. Oynalar ko'tariladi. Men bitta bossam to'xtaydi. Yana bosib turaman, yana ko'tariladi. Mana shunday foydalansalaringiz bo'ladi. Bagaj knopka esa 2 marta bosish orqali bagajini to'liq ko'tarishinglar mumkin. Kalitsiz kirish tizimi, kalitni kissaga solamiz va pul avtomobilimizni knopkasini bosib ochishimiz mumkin. Ketayotgan payt ham xuddi shunday avtomobildan tushdingizlar, kalitni olishlaringiz ham shart emas, knopkani Bosasizlar, avtomobillaringiz qulflandi. Shu bilan bemalol ketaverasizlar. Biz esa ichkariga kiramiz. Обшивка si to'liq plastik. Bu yerda кожа materiallar, afsuski, mavjud emas. Mana bunday plastik material bor, xuddi 3LT, LSM tepasilarga o'xshab. Ichkarisini ham ko'rishinglar mumkin. O'rindiqlari to'liq materialdan bo'ladi. Telefonni yechib ham ko'rsataman. Mana shunday material bo'ladi. Bir tomondan bu manga yoqadi, sababi qishda yaxtak tegmaydi, yozda qizdirib, orqani terlatib yubormaydi. Endi terlatish bo'ladiyu, кожа chalik emas. O'rindiqlarni boshqarish, спинка bu yerdan, baland past qilish bu yerdan va orqa oldiga mana bu yerdan borib keladi va yengil ishlatish. Orqaga surib oldim, o'zim o'tirib olishimga mos qilib. Ichki ko'rinish mana shunday. Bu yerda mexanik pozitsiya bilan bir narsa ajratib turadi: rul. Ya'ni rul заводской кожа qoplangan, past qismi, ko'rishinglar mumkin, biroz tekisroq qilingan, ya'ni dum dumaloq emasdi, sal tekisroq va круиз контроль funksiyasi mavjud. 3 LT MT pozitsiyasida, ya'ni mexanikni fullda ushbu aytgan narsalarim mavjud emas. Monitori bor, bu yoq ham bir xil, konditsioner, pechka, беспроводная зарядка, обогрев сиденья, ya'ni old ikkita o'rindiq qiziydi. Knopkalarni bosasizlar, bar ichida quvvatlash uchun imkoniyat, ikkita suv quyadigan idishlar va bu yerda kalitni ham qo'yish imkoniyati bor. Olti bosqichli avtomatik korobka PRNDL. L mexanik boshqaruvda, L ga o'tkazgandan keyin mana bu yerdan tepa past qilasizlar скорость ni. Yana bir narsani aytish esdan chiqibdi. Bu start stop, ya'ni mexanik pozitsiyalarda kalit mana bu yerga tiqib, burab yoqsalaringiz, bunda tormozdan bosib, start stopni bir marta bossalaringiz, avtomobil o't oladi. Onix avtomobillarida, Tracker avtomobillarida oynalarda avto bor. O'sha avtosini ishlatish uchun har zamonda mana bunday monitorda ошибка ham deyish xato, eslatma beradi, oynalarni ochib yop deb. Sizga bu uchun tilni ruscha qilib olsalaringiz, "Откройте и закройте левый задний окно" deyapti. Orqa yon oynani ochib yopamiz, chap tomonni. Mana bu oyna, tushirib o'tiramiz, oxirigacha tushdi, ko'tarib o'tiramiz, mana yozuv o'zi yo'qoldi. Mana buni bossam ham yo'qolardi, lekin avtomobilni o'chirib yoqsam, yana chiqadi. Sizga ham avtomobilingizga shunday ошибка chiqib qolsa, "Откройте, закройте окно водитель" deydi, "пассажир" deydi, "правый задний", "левый задний" deydi, o'sha oynani bir marta tushirasizlar, qaytib chiqarasizlar, ushbu yozuv yo'qoladi. O'rtasidagi monitor xuddi Premier va Redline pozitsiyalar kabi mexaniklardan farq qiladi. Tezlikni ko'rsatishi, bu o'rtacha tezlik, bu ayni paytda расход i, bu yurganda ko'rsatadi, запас топлива, bu ham расход ni ko'rsatadi, bu ham расход ni ko'rsatadi. Va menyu knopkasini bossak, menyu "Информация об автомобиле", bu yoqda "Давление в шине", ya'ni o'sha ballonlardagi bosim va "Температура охлаждения жидкости", ya'ni suv datchigi yo'q deyishadi, Cobaltlarda yo'q, Onixda bor, faqat mana bunday monitor orqali ko'rib turish mumkin. Mana sekin sekin ko'tarilyapti, 92, 95, 96 graduslar atrofiga borib ko'tariladi. Eng oxiri shunday bo'ladi. Endi avtomobil issiq havoda ko'p konditsionerda qo'shib haydasalaringiz, balkim 100gacha ko'tarilishi mumkin. 100ga ko'tarilgandan keyin albatta ventilyatorlarni qo'shib, o'zini o'zi sovutishni boshlaydi. Manimcha, bu yoqda ko'rsatiladigan narsa qolmadi. Chiroqlarda avtorejim bor, ya'ni o'zi yonib, o'zi o'chaveradi kechqurun, kunduzi bo'lsa. Mana bu datchik, ruli электроусилитель, yengilgina. O'rindiqni o'zimga moslashtirib, orqa qatorni ham sizlarga ko'rsataman. Ancha mos bo'ldi. Спинка ni ham sal ko'tarsam, mana endi o'rindiq menga ancha mos bo'ldi. Avtomobilni o'chirib, orqaga o'taman. Orqaga o'tishdan oldin bir narsani aytay. Avtoni yana to'g'irladim, e'tibor berdingizlar, orqa oynani tushirib chiqardim. Avto to'g'ri bo'lgandan keyin oynalarda eshik ochilgan payti tushadigan funksiyasi bor. Ya'ni haydovchi eshigini hozir ochdim, shuning evaziga ichkaridagi havo vakuum bo'lmasligi uchun. O'ng tomon oyna biroz tushdi. Hozir eshigini qayta yopaman. Mana, oyna ko'tarildi. Mana, yozuvga qarasanglar, seziladi. Tushdi. Mana shunday tartibda agar u tomon eshikni ochsam, bu tomon oyna tushadi. Bu ichkarida vakuum bo'lmasligi va eshiklar yaxshi yopilishi uchun xizmat qiladi. Orqani ochdim, oldin tushdi. Sellofanni orqaga ham ochgandim. Orqada mana shunday ko'rinish. Bu yerda qulayliklardan tepada ruchka bor, o'rtada qo'l qo'yadigan imkoniyat yo'q, Onixni hech qaysisida yo'q va orqada ikkita USB. Orqa o'rindiqlarda обогрев LTZ pozitsiyada, afsuski, mavjud emas. Oynasida avto bor. Bagajiga nazar solamiz. Bagaj unaqa chuqur emas, lekin uzun. Докатка bilan jihozlangan. Kichikroq razmerda, faqat ustaxonaga yetib olish uchun. Har safar Onix обзор larida aytaman, bagaji Cobaltnikidan kichkina, Gentrangidan katta. Sizlar o'zinglar shundan hajmini bilsanglar bo'ladi, agar Onix ko'rmaganlar, bagajiga e'tibor bermaganlar bo'lsa. Kapot ostini ham ochib qo'yibman. Aytib o'tdim, 6 bosqichli avtomatik коробка, 3 поршень, 132 ot kuchi. 0 dan 100 gacha zavod tomonidan 9,5 sekund berilgan. 7,7, 7,6 sekundga ham 100 tezlikka erishganlar bor. Stock, hech qanday programmalarsiz. Zavoddan 9,5 sekund chiqadi deyilgan, lekin undan ancha tez chiqadi. Bizani o'zimizda test drive'imizda bor Onix treklarimiz. Oniximiz обкатка dan chiqmagan, 92 benzinda, ya'ni sifati pastroq benzinda Dragida o'lchaganimizda 9,4 sekund chiqqandi. Bu haqidagi videolar Telegram, Instagram kanallarimizda bor. Havola qoldiraman, obuna bo'lib qo'yinglar Telegram, Instagram kanallarimizda. Mani o'ylashim bo'yicha, Onixlarni ichida eng tezi aynan shu LTZ pozitsiya bo'lsa kerak. U ham tezku, ya'ni Premier yoki Redline, bular ham tezku, 1.2 turbo motor bir xil deyishlar mumkin. O'ylashimcha, вес i yengilligi evaziga bu pozitsiya qolganlariga nisbatan biroz tez, ya'ni lyuk yo'q va qo'shimcha opsiyalari biroz kam. Bilasizlar, tezlik masalasida grammlar ham rol o'ynaydi. Lyukni o'zi ham yaxshigina, bilasizlar, вес bosadi. Va Dragi ko'rsatkichlari, o'sha ijtimoiy tarmoqlardagi разгон lar bo'yicha eng tezi shu LTZ pozitsiya bo'lgan. Endi narxini ham ko'rib chiqamiz. LTZ Turbo AT pozitsiya tan narxi 199 899 000 so'm. Bu tan narxi. Agar siz kredit yoki naqdga olsangiz, ya'ni UzAuto Motors hisobiga birdaniga pulni ko'chirib bersangiz, sizga скидка qilib 184 899 000 so'mga beriladi, ya'ni arzon qilib, xalq tilida aytganda, kelishtirib beriladi. Chegirmali narxida, ya'ni o'sha 199 millionlik narxida siz avtomobilni 50 foizini to'lab, qolgan 50 foizini hech qanday ustama foizlarsiz 30 oygacha bo'lib to'lashingiz mumkin. 2,5 yilga рассрочка ushbu avtomobilga mavjud. Navoiy avtotexnik xizmat avtosalonidan kelib, avtomobillarni ham olib ketishinglar mumkin. Samarqand, Buxoro, Navoiy, qaysi viloyatdan kelishlaringizni ahamiyati yo'q, рассрочка ga, naqdga, kreditga beriladi. Va ayni paytda avtosalonimizda vaucher ham taqdim qilyapti. Рассрочка ga, naqdga, kreditga Onix, Tracker avtomobillarini xarid qilgan mijozlarga 1 million so'mlik vaucher taqdim qilinadi. Videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, yaxshi ma'lumotlar bera olgan bo'lsam va sizlar ma'lumotga ega bo'lgan bo'lsalaringiz, man bundan juda ham xursandman. Layk bosib qo'yinglar. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar, yangi kelganlar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, Onix avtomobillarini deyarli hammasini bitta bitta обзор qilib ketyapman. Keyingi safar Premier, undan keyingi safar Redline pozitsiyalarini обзор qilamiz va Tracker avtomobilini обзор lariga ham o'tamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishguncha.